Tulporlarning tulpori. Yonida vafodori. Ko'nglida yo'q g'ubori. Bu mening Sidiq akam, gaplari qiziq akam. Cho'chimaydi qish yozdan, Xudo bergan ovozdan. Kuchi ko'proq Kamazdan. Shu bizni Sidiq akam, gaplari qiziq akam. Katta hamma narsasi. Ilm to'la kallasi. Hasad qilmay akasi. Shu bizni Sidiq akam, gaplari qiziq akam. 75 ta ham qoyim. Quvvat bergan Xudoyim. Mehnati halol doim. Shu meni Sidiq akam, gaplari qiziq akam. Xayriyat, biza avlodni ichidan ham shoir chiqibdi, Murodjon. Tilga kirganini ayting. Ustoz, Ustoz, iloyim mo'jizamiz. Xalqimizni baxtiga sog' bo'ling, iloyim. Rahmat. Borlaringizga shukur. Hamma ustozlar, hammalaringiz bugun bitta juda ko'p ustozlarni ko'rdik.